Assalomu alaykum, aytullo uz YouTube kanalining hurmatli kuzatuvchilari, ishlatilgan mebellardan yana eski bozorga chiqqandigan obunachilarimiz uchun xudo xolasa yana yangi assortiment olib kelib qo'yishdi. Buni men bugun sizlarga narxini tanishtirib o'tamiz. Bitta like bosib kanalimizga yangi bo'lsalar ham buni qo'shishlar mumkin. Mo'minjon aka, assalomu alaykum aka, charchamayapsizmi? Yaxshimisiz, ishlab bo'lyaptimi aka? Kelyapsizlar, sizlar. Zo'r qilib aka, bitta narxlarni qo'yib beramiz. Xudo xolasa narxlarni arzon qilib aka aytamiz. Ashi bir boshdan ketaveramiz. Bu nima endi? Bitta tushuntiring aka. Hop, Gorka deyiladi. Hozirgi zamonaviy pinal komodli Gorka, misol trimoli. Tayyora bitta joyga olishsa. Tayyora. Aha. Aybi shucha ishlatilgan. Aybi shu ishlatilgani, lekin holati yangida turibdi. Holati yaxshi. Aha. Zo'r. Maloshlar ekanda. Aha. Buni narxi necha pul qo'yasiz? Narxlarni 3,5 million deyapmiz. Kami bor, ha, yo'lda qilib o'tib beramiz. 3,5 millionga, xudo xolasa kami bor. Dastavkaga. Dastavka endi Farg'ona shahar bo'yicha dastavka qilib beramiz. Ha, shahar ichida beramiz-da. Farg'ona shahar ichi, beriladi. Boshqa viloyatlarga endi kelishilgan holda bo'ladi. Kelishilgan holda olib beramiz. Xudo xolasa qilib beraveramiz. Zo'r, bunisi-chi? Spalning garnitur. 5 ta eshikli, o'rtasidan ajraydi, qulay tarafi 2 ga ajraydi. Hali buzib, chachib, anaqa qilib yurilmaydi. Magnitlar o'rnatib qo'yilgan, baquvvat. Zo'r narsa, maza qilib ishlashadi, xudo xolasa. Tarafı aynı. Xudo xolasa aybi nuqson joyi yo'q. Hali anaqa jicha mana maytlarda, tumbalarda qirilgan joylari bor, shifonellar holati yaxshi. Divani hozircha matrasi yo'q. Zakaz berib qo'yganmiz. Agar xohlasa matrasli kelishamiz, yo'q matras kerak emas desa, arzonroq bo'ladi. Bu Trimosa, shunaqa. Trimosa, ha. Trimosa ham aynellari katta-katta ekan, juda zo'r narsa, xudo xolasa. Bu tumbalari. Tumbalari. Xudo xolasa. Buni komplektini necha pul qilib berasiz endi? Komplektini 3,5 million deyapmiz. Agar matras chiqarib olsak 2,8 million qilib beramiz. 2,8 million matrassiz, ha? Matrassiz, ha. Matras gaplashilaveradi. Matrasini kelishilgan holda yana telefon qilsa, telefon qilsa, chiroyli qilib olib borib beramiz. Zo'r. Bunisi qanaqa endi aka? Hop, stol stolimiz. Nechtalik? 14 talik? 12 talik. 12 talik. 12 talik stol stul. Stolini xon qilib ishlasa ham bo'laveradi. Bemalol, ha? Bemalol. Chotki. Aha. Narxini 3,2 million deyapmiz. 3,2 o'tib beramiz. Boshda ishlamagan ekanda bu. Boshda ichi ishlagan. Hali egasi strechlarni ham olib ulgurgan yo'q ekan. Yangidek turgan ekan. Xo'p peshgan ekanda uka. Ha, xo'p peshgan ekan. Zo'r. Holat yaxshi, urinib netib boshqa bo'lmagan yangidek hisob. Maza qilib ishlatishadigan narsa. Maza qilib ishlatishadi. Zo'r. 3,2 million deyapmiz. 3,2 million deyapsiz. Zo'r. Bularchi? Hop, Toshkent Liza stenkasini buzib olib, shunaqa tombalar yasadik. Chiroyli qilib. Bular razmerlari qanaqa bilasizmi? Razmerlari bunisi 1,5 lik, bunisi 1,70 lik, ichi kattaroq. Xohlasa televizor qo'yib ishlatsa ham pastavka chiroyli turaveradi. Holda. Zo'r. Necha pul qilib berasiz? Narxlarini 500 mingdan qilib beramiz. 500 ming so'mdan, ha? 500 ming. Katta kichik farqi tanlab olishaveradi. Ha, tanlab olishaveradi. Bitta joyga olsa arzonroq qilib, ha, yana ham o'tib beramiz. Chiroyli qilib beriladi. Sondig'imiz. Sondiq. Taxtali, oldilari misol mebelningni o'zida turibdi, taxtali holatini o'zida. Ichlarida ham teshik-peshik holatlari yo'q. Zo'r, ha? Zo'r holatda turibdi. Bunisini necha pul berasiz? Sondiqda 600 ming qilib beramiz. 600 ming so'm qilib berasiz. Zo'r. Xo'p, bularchi? Bu rossiyskiy tumbalarimiz 200 mingdan qilib beramiz. 200 mingdan? Ha, 200 ming. Bunisi ham 200 ming deyapmiz. Qani, bunisi ham 200 mingdan, ha? Tanlab olishsa bo'laveradi. Tanlab olishaveradi. Zo'r, bunisi-chi? Hop. Bu tumbamizni ham yangi yasab qo'ydik. Materiali rabochiy, o'zini yangi yasadik. Xullas 250 mingdan qilib beramiz. 250 ming so'mdan ikkita bor, ha? Ha, ikkita bir xilda. Ikkita bir xilda. Bor. Ba'dana ko'rsatib. Bir xil narsa. Zo'r. Xo'p, bunisi-chi? Hop, rossiyskiy servantimiz. Aha. Aynaklari ham yo'qlari joyida. Polkalari ham aynayli ekanda buniki. Ha, polkalari ham aynayli. Aha. Aladonlari ham mana yaxshi joyida turibdi. Bas ichlarida ham polka bor. Holati yaxshi, jicha aybi bor buni. Aybini ham aytib ketaveraylik. Bir yo'l mana shu yerda sal-pal suv teganda ishib qolibdi. Qolgan, ha, qolgan yeri xudo xolasa yaxshi hamma yog'i. Zo'r, ha? Yaxshi. Tepasi nima buni? Asha o'zi ochiq turar ekan, fason ekan tepasi. Ha, o'zi shunaqa ekan. Zo'r. Buni necha pul berasiz? Narxini 700 ming qilib beramiz. 700 ming so'm qilib berasiz bunisini? Aha, narxi. Zo'r. Xudo xolasa. Hammasini aytdingmi? Tumbamiz qoldi. Akrildan yakamdoza yog'iydigan tumba, tortmali. Sulkalargacha ishlaydi. 200 ming qilib beramiz.
200 ming so'm qilib beriladi. Ha. Xudo. Bu tarafda oshxona mebeli sizdan bo'lsa, Yo'q, u sheriklardan seriyalardan. Zo'r Xudo xohlasa aloqa Farg'ona chiqaringlar. viloyati bo'yicha mebellarni sotib olamiz. Telefon sotib qilishsa olish xizmati ham kelishilgan bor-a? holda, kelishilgan Barterga ham holda, gaplashilaveradi. barterga ham gaplashilaveradi. Mhm. Telegram bor, mana shu nomerda Telegramdan mebellarni tashlatsa, kelishilgan holda olib Chiroyli qilib va Xudo xolasa kelamiz, Xudo rozi xolasa. qilib olishadi. Xudo xolasa aloqa chiqaringlar. Manzilimiz o'sha Farg'ona viloyati Kirgili mavzusidagi eski bozordan bo'lyapti. Chiroyli qilib Xudo xolasa qilib berishadi. Aloqa chiqaverasizlar akamiz. Xudo xolasa sizlarga chiroyli narxlarda qilib berishadi. Sog' bo'ling, salomat bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha.